Dahshat MMA kanalining bugungi menyusida Alex Volkanovski Islam Makhachev Olivera jangi zaxira jangchi bo'lishga tayyor. Daniel Cormier Hamza Chimaevni eng asosiy omadsiz jangchi deb atadi. Olivera Islam Makhachevni 1-raundda tugatishga va'da berdi. Salom do'stlar, aynan shu xabarlar haqida hozir gaplashamiz. Video tarqalish uchun bitta dahshat like bosing. Yangi bo'lsangiz kanalimizga obuna bo'linglar. Men bo'lsa boshladim. Video AdjinxBet kompaniyasi hamkorligida tayyorlandi. Siz bu yerda topuviy janglar matchlarida g'olibingizni aniqlashingiz mumkin. Pastda opisaniyada silka bor, o'sha orqali o'ting yoki xohlagan joyingizda yangi registratsiya qilib promokod joyiga dahshat MMA deb bizning promokodni yozsangiz eksklyuziv tariqasida birinchi pul to'ldirganingizdan keyin sizga bonus tariqasida 2 million 600 ming so'm beriladi. Alex Volkanovski Islam va Olivera titul jangiga zaxira jangchi bo'lmoqchi ekanligi haqida gapirib berdi. Bu ikki jangchi ko'p vazn tashlaydilar, tinim bilmasdan harakat qiladilar. Kelinglar ochiqchasiga gapiramiz. O'tgan safar Charles Oliverada vazn o'lchashda muammolar bo'lgan. Albatta, nimadir xato bo'lish imkoniyati har doim bo'ladi. Men pound for pounddagi nomer 1 bo'lganim bilan buning ahamiyati yo'q. Men zaxira bo'lishga tayyorman va menga xizmatim kerak bo'lsa, men kelaman deb aytib o'tdi Alex Volkanovski. Eslatib o'taman, dahshat armiyasi Kamaru Usman mag'lubiyatdan keyin hozir pound for pound rating de birinchi o'ringa Alex Volkanovski ko'tarildi. Albatta do'stlar, bu jang oxir-oqibat bo'lsa kerak, ammo UFC hali Volkanovski zaxira jangchi bo'ladimi yo'qmi bu haqda rasmiy xabar bermadi. Shu sababdan do'stlar, yangiliklar bo'lsa chiqaraman, kanalimizda qoling. Charles Oliveira bo'lsa bu paytda intervyu berdi va juda ham qaltis va'dalarni berib o'tdi. U meni yerga o'tkazib, meni yo'q qilmoqchi bo'ladi. Bu narsa unga meni tugatish uchun emas, balki charchatish uchun kerak bo'ladi. Ammo Makhachev taklif qiladigan narsa meni hayron qoldirmaydi. Meni hayron qoldirgan narsa o'zim nima taqdim eta olaman. Shuning uchun Islam Makhachev bilan jangimiz 1 raunddan ko'p bo'lmaydi. Bu narsaga men kafolat beraman. Bu meni jangi strategiyam bo'ladi va aytganimdek oldinga borishga harakat qilaman. Meni qo'llarimda dahshatli kuch bor. Meni bundan oldingi raqiblarim hammasi bu haqda gapirganlar. Bu meni zarbalarimni nokaut qiladigan kuchi bor. Meni jiu-jitsu bo'lsa juda yaxshi bo'lasizlar deb bo'ldi Charles Oliveira. Albatta do'stlar, juda ham jiddiy gap bo'ldi, ikkisi ham o'zligiga ishonmoqda. Kamaru Usman bilan jangdan keyin bir bor ishonch hosil qildi ki, bu sportda hamma narsa bo'lishi mumkin do'stlar. Shu sababdan siz bu jangda favoritlikni kimga berasiz? Leon Edwards bo'lsa bu paytda intervyu berdi va qachon qaytishi haqida gapirib berdi. 100% mani jangim keyingi yil bo'ladi. Men to'g'rilashim kerak bo'lgan ba'zi bir travmalar bor. Qaman keyingi yil boshda jang qilaman. Men ko'p yo'q bo'lib ketmoqchi emasman. Keyingi yil menga yaxshi start bo'ladi. UFC Londonda turnirni o'tkazadi yoki mart-aprel oyida. Shunga ha, aynan shu vaqt men jang qilaman deb aytib o'tdi Leon Edwards. Endi bo'lsa asosiy xabar do'stlar, UFC 2 vazn sobiq chempion Daniel Cormier Hamza Chimaev bu sportdagi eng asosiy omadsiz bo'lib qolganini aytib o'tdi uning gaplari. Men o'ylaymanki, o'tgan yakshanba Hamza Chimaev Edris Usman jangidan keyin asosiy omadsiz bo'lib qolgani uchun ham bo'lsa kerak. Chunki u titulga navbatda turgandi. U Nedzerdan o'tgandan keyin kamarga jang qilgan bo'lardi. Ammo Edris g'alabasidan keyin yana bitta jang kutishiga to'g'ri keladi. Shunga savol tug'iladi. Chimaev va Diaz nima uchun jang qiladilar? Mani fikrimcha, Ned uchun bu meros uchun jang. Chimaevga bo'lsa yana bir rezyumedagi mashhur ism. G'alaba uni titulga yaqinlashtiradi deb o'ylamayman. O'tgan yakshanbadagi natijada bunga yana bir bor jang kerak bo'ladi. Kim bilan u jang qiladi? Bu qiziq. Agar Chimaev Diazni mag'lub qilsa, menimcha keyingisi Covington bo'ladi, deb aytib o'tdi Daniel Cormier. Ha do'stlar, men ham shu haqda o'ylagan. Menlikda juda ham qiyin bo'ladi, chunki Usman dominant chempion bo'lgan va pound for pounddagi birinchi raqam bo'lgan va unga albatta birinchi bo'lib revansh beradilar. Ya'ni bu narsa har doim bo'lib kelgan. Va endi Hamza Chimaev bilan nima bo'lishini ko'ramiz. Ya'ni Nate Diazdan keyin albatta birinchi jangni kutamiz 11 sentyabrda. Undan keyin nima bo'lishini taxmin qilamiz do'stlar. Bu haqda o'zingizning fikringizni bildiring. Do'stlar, bugun yetkazmoqchi bo'lgan xabarlar shular edi. Yoqqan bo'lsa like bosinglar, yangi bo'lsanglar kanalimizga obuna bo'linglar. Prosmotr uchun ham menga rahmat do'stlar.